deb qo'yinglar. Xullas, narsalarni sotib olib, endi кротga o'tish kerak. Unda och o'tirmaslik kerak. Xullas, кротlarni bekitamiz. Ko'klarga otni tezroq bekitish kerak. U nima aka? Ey, sindirma кротimni, mol. Ey, o'ldirib yuboradi-yu hozir, sasigan qurbaqa. 1ga 1 ekan. 1ga 1 deb o'ylaman. 1ga 1 ekan derdim. Uzr. 2ga 1 ekan. Endi ko'kdan кротga o'tish kerak, lekin sal xavfli rode bir 3ga 1 qilishadi, man shunga sal ehtiyot bo'lib boraman shekilli. Ko'klar крот sinib bo'pti, man vahima qilib ko'klar кротiga borib yotdim man. Endi bu yerda zirhlarni sehrlaymiz, u ani sehrlandi, sehrlandi, u kuchli ekan bo'ldi, tushundik. Jonam yo'q, yana jonni anaqasi turibdi, tugash qachon turishini. Va endi barcha кротlarni sindiramiz. Sarig'lar, yashilni крот qolibdi faqat. Endi o'shalarni oldiga borib bitta-bitta sochamiz кротini, patini yulib. Soat temirda o'tiramiz. Endi esa o'zimizga temir ishda olamiz. Shu bilan tayyor bo'ladi. Ana oldik. Endi o'zimizga to'rtta jun sotib olamiz. Endi esa yirtilgan qurbaqalarga borib кротini sindiramiz. Surdik. Короче, surdikda ketdi, ketdi. Bu qo'yma yo'lga, orqaga qaytamiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir narsa sotib olamiz, keyin hamma narsani davom etamiz. Shu bilan tayyor qilamiz hamma narsani. Va shu bilan кротlarga o'tamiz. Surdik, короче, ozgina temir olamiz, ozgina qotamiz birato'la. Da endi junni olib, oltinni ham ko'ramiz. Endi nechta yig'aman bilmadim-u. 3 ta, 4 ta yig'aman. Xullas, кротga keldi. Endi sindirishga o'tamiz. Kimdir kelib qolmasidan tezlashga. Крот ham sinib bo'pti-yu. Ay, qochyapti. Ey, qotma. Yoki o'tga boramiz, qotmasidan tezroq borish kerak. Ey, qot, ey, qot tishidan tezroq borish kerak. Qayerda paydo bo'ldim? Bu o'yin ustimdan kuchni xohlaydiganga o'xshatdi. Xullas, yashillarni junini sindirib tashlash kerak. Bo'lsam kirishga xalal beradi. Bitta o'rtog'im ham kirib oldi o'sha yerga. O'zi o'sha pacha o'rtog'im necha marta kiradi yoki o'lyaptimi? Istib o'lsa bo'ldi-yu, hammasi tamom bo'ladi. Faqat ikkalamiz qoldik o'rtog'im bilan. Da o'sha ko'klar кротimi, kimlarni крoti? O'sha yerga boramiz, короче. Ana orqadagi крот o'zimizni кротimiz ekan. Esimdan chiqdi. Xullas, yashil kemasidan sindirish kerak, tezlashish kerak. Tezlashish sinib bo'pti-yu. Kimlarni крoti qoldim man tushunmadim. Qani bo'tidan ham ko'raylik. Bo'ti ham sinib bo'pti. Hamma крот sinibdi va endi ularga borish kerak. Ularni oldiga fireball otib, smikin hozirgina o'tda fireball ko'rdim. Otib video yo'q, de tushib ketdik. Surdik, surdik, surdik. Qog'ozni olamiz, endi esa bosamiz. Ana bosdik, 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 yurdi. Biz orqaga qilib turamiz, orqaga yurib turamiz, 2 soat yuramiz, bloklarimiz. Xullas, yuramiz, ana yurdik, mana birdaniga temir kelib bo'ldi. Endi kutamiz temir 40 tami, nechtadirda bo'lishini. Yana 2 soat temirda o'tiramiz yoki 3 soat yoki 4 soat yoki 10 soat yoki 4 soat. Mayli, unda temirlarni olamiz, 10 soat, 2 soatmi, 10 soatmi o'tiramiz endi, xullas. Yoki 10 soat emas, 5 minut, 10 minut o'tiramiz yoki 40 yig'ib, bolta, qaychi, кирка olib, keyin yana kelib jun olamiz. Hozir, hozir 40 taga oz qoldi. 40 ta, 40 ta, 40 ta. И nima olinmayapti? Qotib qoldimi? Qotmabdi. Просто uzoqroq turganimga olinmabdi. Tayyor bolta, qilich, кирка ham oldik, qaychi ham oldik. Keyin qilichni ham olamiz hozir. Qilich birinchi temir ishton. Endi esa toshli qilib, jun ekan, jun, jun, jun. Endi solib qo'yamiz bunisini, baxillik qilmasdan. Da endi mana bularga qo'y. Mayli, keyingi videogacha xayr. Mazza qilib ko'rgan bo'lsanglar, mayli.